alaykum. Yaxshisiz, sog' bo'lasiz, tinchsiz, sog'. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun 21-mart, Navro'z ayyomimiz muborak bo'lsin hammamizga. Va biz bugun 21-mart kuni bayram kuni birinchi bor ko'chada etyud chizish uchun chiqdik. Mana hozir sekin yo'lga chiqamiz. Mana hozir ustaxonamdan chiqib ketaman. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Sebzor artirimizi masjidini yonida ko'rishlaringiz mumkin. Mana ko'rib turganlaringizda remen taqishdi, mashina ham ogohlantiryapti va yo'l qoidasiga rioya qilishga harakat qilamiz. Va qoidani buzmasdan tinchgina shu ichib chiqiladigan joyimizga eson-omon yetib olamiz. Osmon musaffo, chiroyli. Xullas, mana manzilimizga yetib kelyapmiz aziz do'stlar.